Fonli taraflarimdan shunaqa qilmoqchiman. Nasib bo'lsa, boydan beri shuni ko'rsatyapmiz. Buni narxlari qanday bo'lyapti? Narxlarni aytib o'tsangiz. Narxlar aka, kvadrat 1 yoqtirgan joyim mana shunga yopishtirib qo'yibdi, yorilgan joyga. Hali yorilgani yo'q, mana polni seli ko'rsatyapmiz. Pullaga bo'ladi aka, sho'rga tashlamaydi buni qulayliklaridan. Qarang, devori strasheniyalarni bildirmaydi aka. Devori fix bo'lish ham shart emas. Mana qanday devor yopish. Assalomu alaykum, Ruslan Uz kanalining aziz obunachilari va YouTube tomoshabinlar. Sizlar Ruslan Uz kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek men Ruslan Mo'minovman. Hayron bo'layotgansizlar sizlar. Ruslan nima bu xonaga kirib olib nima qilyapti? Bugungi videomiz aziz do'stlar, gipki kamin videoda sarlavhasidan ham ma'lum, obloshkasidan ham ma'lum. Firdavs ukamiz keling, kamerani qarshisiga keling. Assalomu alaykum. Yana bir ko'rishib qo'yaylik. Firdavs ukamizni mahsulotlari, ya'ni Koson tumani, Qashqadaryo viloyati Koson tumaniga mana shu gipki kaminda yo'lga qo'ygan kichkina namunachasi. Xullas, gipki kamin nima edi? Hozir hammasini tushuntirib beradi. Birinchi bo'lib buni mahsulot ko'rsatishdan oldin biz yopishtirilgan o'sha qilingan joylarni ko'rsatdik, videoda o'zlaringiz ko'rib borasizlar. Endi mana bunga biz 20 yil, 10 yil garantiya berib qo'ysak, Firdavs bilan ikkalamiz biz mashinlikka chiqib qolamiz. O'zi kirib kelganiga 5 yil bo'ldi buni. O'zbekiston bo'yicha kirib kelganiga 4-5 yil bo'ldi. 4 yil, 5 yil bo'ldi. Taklif qilish bizadan, qaror qilish sizlardan. Videoda ko'rasiz, yoqqan bo'lsa ukamizning ishlari like'ni gumillatib bosib, agar kimdir shu uyini remont qildirmoqchi bo'lsa, Firdavs ukamizning nomerlari qo'yilgan, mana shu nomerlar ukamizning nomerlari. Telefon qilasiz, Qashqadaryo viloyati Koson tumaniga turibdi. Luboy joyga, Qashqadaryo bo'yicha. Luboy joyga borib, ustalaringiz ham bor, o'zlaringiz. Yo'q, faqat mahsulot yetkazib berasiz. Usta ham bor. Usta ham bor. O'z bilan aloqaga chiqaverasizlar. Endi bu loyig'ishga ham yopishtirib yursa bo'lar-ekan, xullas video davomida bila olasizlar. Biz videoni boshlaymiz. Xo'p, birinchi bo'lib bo'lmasa, mahsulotni maqtamaymiz, qilingan ishni ko'rsatamiz-da. Keling, buni ko'rsataylik. Hozir bir boshdan kafillarni o'zingiz qilgansizmi? Yo'q. Kafillar, mana. Mana shu gipki kamin nima edi? Egiluvchan toshli, ya'ni kirib kelgani ham mana voy videoda aytib o'tdi, 4 yil 5 yil bo'lgan, to'g'rimi? O'zbekiston kirib kelganiga 4 yil 5 yil. Mana bu ham tashqi tomonga yopishtirilganda, bu ichkari emas, mana tashqi tomonga yopishtirilgan. Shuning uchun birinchi bo'lib nima deydi, yopishtirilgan, qilingan joyini ko'rsataylik deb vaqt olib kelib ko'rsatay, mana ko'rib baho berishlaringiz mumkin. O'zi uyda oldingi fasoni mana bunday g'ish qilib terilgan ekan, shunga moslab uni har xil nimasi fason zakaz qilsa chiqaveradi, to'g'rimi? Ko'rishlaringiz mumkin. Miramarda, to'g'rimi? Qancha vaqt bo'ldi buni yopishtirganingizga? 3-4 oylar bo'ldi. 3-4 oy. Hali buni qavochaga ochib, bunday ko'tarilib qolgan joyi yo'q, to'g'rimi? Uyligasi ham yonimizga turibdi. Hamma joyi bir xil turibdi. Mana satillab suvni sepib sarsa qilmaygan. Bemalol yuvib olaveradi. Ha, yuvsa ochilaveradi, yalchilar. Xuddi miramarda narsada. Endi hozir buni 20 yil garantiya, 15 yil garantiya desa, biz g'irt mashinalik yuvib qolamiz. Kelgani o'zi 5 yil bo'ldi. Gipki kamin. Endi taklif qilish bizadan, qaror qilish sizlardan aziz do'stlar. Bemalol agar qilaman desangizlar, mana shunday qilib o'zlari qilib yopishtirib berib ketishadi. Hozir bo'lmasa bu xomg'ishga yopishtirilgan, ha, loyg'ishga. Xomg'ishda endi tushunmaydi. Loyg'ishdan keyin shkatorkadan keyin mana bu yopishgan. Parcha bilan yuvib oldilar, hech narsa bo'lmadi u joyi. Masalan, bu yog'i uyda orqasi suvuradi bunaqasi. Mana shu yerga fon yopishtirmoqchi bo'ldi. Orqa tomonga. Orqa tarafdan bu yoqqa. Значит, aka yoqqan bu. Mana bu yoqqa. Fon seli shundan mana bu yorug'lar bo'lmaydi, mana bu yorug' qilgan-ku. Yorug'larni yopib tashladi bu. Mana yorug' bo'lgan. Lekin bundoq chiqmagan. Mana bu trezalarni qo'yib juda yorug' ko'p edi. Bu yopadi-da, mana bu. Yo'q ekan ham. Ozroqni elektrik ishimiz chala bo'lib qoldi, yonmadi. Nimaga aytdik? Olib bering bir kvadratini dedik, ochib elektrik tayyorlasin.
Meni ololmay bo'lsam stopkasini qo'parib olardim osonligi. Men olayotgan stopkasini olay. Qo'parib olgan tayt yo'q. Kilesi kuchli aka buni. Shunday chiqa, vani. Shunday. Bir tanesiga siz uyingizga zilzila bilan boshqa bilan uy taylar. Bitta yaxshi narsasi sho'rga tashlamaydi asosiysi buni. Bu aka uyda egasiman gapirayotgan odam, uyda egasi xursand bo'lib shu gapirib beryapti. Uyda egasi rozi. Bu yoqdan uchaskanmi, endi bunga uylarni bu shu yil emas, bu yil kelasi yil fonli taraflarimdan shunaqa qilmoqchiman. Nasib bo'lsa, sizga yoqdi bu. Yo'qda. Endi sal bichib pulidan hisoblab xeylar yo'q deyish mumkin, lekin sifatiga mana xuddi mana g'ish tergan siz. Mana shu narsaga yorug' va boshqa bu mana ranglari o'chib qolgan. Lekin bunga o'zi hech nima qila olmaysiz. Xohlaysizmi, lakam ura olmaysiz, lekin bu ursa bo'lar ekan, shunisi yaxshi. Bu lak ursa, yana o'z holiga kelib, yana shu holatga qoladi. Qoladi, zo'r. Ha, o'zimga ham yoqdi lekin. Buni har xil fasoniga dedim, mana ham shu fasonda. Chunki uyimdagi shu fasonda turibdi. Nasib bo'lsa, buni menga ham o'xshaydi. Yangicha o'tdi. Birinchisi ochiq svetroqdan yaxshi mana samolyotni uylarni boshqacha. Ha, endi siz o'zingiz tanlagan, endi g'ishga moslab tanlagansiz, mana bu g'ishga moslab. G'ish mana tersa bo'ladi deyapti. G'ishni olib keldim, mana bu yoqlarga yo'q. G'ish taylagan mana shu g'ish hozir tergan-ku, yopishtirgan bilan taylaykan bari, yilda ko'p. Xohlagan variantni xohlagan rangda chiqadi. Qulayliklari mana shu. Bundan 3 barobar arzon. Xohlaganda chiqadi. Xohlagan stilingizga chiqadi. Sifat narsa olasiz. Stillari ham mana hammasi joyiga kelgan, zakarni chiqqan. Bizda misol biza aytgandan ham ziyod chiqdi-da. Shundaylar. Lekin 1000 daraja kutganimiz yo'q. Biz endi bir 15-20 yil xizmat qilib bersa bo'ldi. Yana keyinchalik bir bundan teramiz degan niyatimiz bor edi. Ana endi bu bizga naborot. Endi yoqmay qoldi bu es. Bu mana gepki kami yoqib qoldi. Tekislab biz iloji bo'lsa shundan yopishtirmoqchimiz. Buni o'zini fason ishda. Gepki kami. Ha, so'radi ustalarga ishga tayyorga qilib beramiz, fason ishga tayyorga qilasizmi? Men shundan yopishtirmoqchiman aylantirib. Ha. Ayvon tursa ham mana shu yoqdan shu yoqqa yopishtirmoqchiman shu yerda. Hammasini bir xil qilmoqchiman dedim. Keyin bunga ishga tayyor ushlamayman. Agar ushlasa edi, bunga yopishtirmoqchiman hammasini. Xo'p, endi bo'lmasa uyni ko'rsatib keldi. Endi bitta ikkita joylarni ko'rsatamiz dedik, uylarni, ularni egalari ba'zilari uyga yo'q ekan, ba'zilari ruxsat bermadi, kameradan qo'rqdi. Ruxsat bergan bir akamiz malades ekan, o'zi addi shu bir tushuntirib narsa qildi. Mani gepga kamera bu nimandan bo'ladi, qanday bo'ladi? Shuni xullas tushuntirib bersangiz ko'rib turgan odamga. Miramir ezilgan qumidan bo'ladi asosiysi aka. Ha, miramir, ya'ni kroshkani. O'sha o'sha. Bu stiklas nimandan-da? Stikla hozir shisha toladan bo'ladi. Shisha toladan, ha? Yonmaydi. Suvga hech narsa bo'lmaydi. O'tda yonmas, suvda cho'kmas mahsulotimiz bu aka. Boya malol buni devorga yopishtirganingizdan keyin karcher bilan suv urib bo'lsam yuvib olaverasiz. Chang bo'ladi, boshqa bo'ladi aka baribir. ha, boya ham ko'rsatdiki, borib uyda egasidan ko'rsatib. Mana g'ish variantlari bor. Hatta aboy variantlari bor aka. Bu cheksizlik tarafi, menga yoqqan taraf aka. Xohlagan variantingizni chiqara olasiz bundan. Xohlagan fasonni. Shunaqa. Xullas nima deydi? Nima deydi? Qo'l mehnati. Shunday. Xohlagan fason. Cheksiz narsaga. Xohlagan narsa chiqarasiz. Bular nafs ekan deyman. Har xil bo'ladimi deyman buni ham, ha? Bu ham mana shu turish aka. Mana shunaqa, mana shu stilda. Ana yoqqa boshqa fasonlari. Yopishtirib mana abrazga qo'yganmiz. Deb ko'rasiz. Buni eng qizig'i boydan beri shuni ko'rsatyapmiz. Buni narxlari qanday bo'lyapti? Narxlarni aytib o'tsangiz. Narxlari aka, aboy Kvadrat, variantlari. 1 kvadrati. 1 kvadrati mana aboy variantlari kiloyizlar ichiga qo'shib beriladi, 55 ming chiqadi aka. Aboy variant deyapsiz. Aboy variantdan boshqa variantlar ham bormi? Mana g'ish variant. Ha, g'ish variant. Atak bular 75 mingdan chiqadi. 75 ming so'm. Kiloyizlar ichiga buni qo'shib beramiz. Qo'shib beriladi, ha? Xullas 75 ming keyin Qashqadaryo bo'yicha dastavka bor. dastavka bepul, ha? Bu aboy variant nechi pul dedingiz? Aboy variant 55 ming. 55 ming. Ha. Buni xullas qo'l mehnati kamroqlar uchun shundayroq bo'lsa kerak menimcha. Bu qayerlar yopishtiriladi asosan, misol uchun bu tashqi fasad. Tashqi fasad bo'ladi, oshxonalarga bo'ladi. oshxona ketaveradi. Shunaqa, sopillarga bo'ladi aka, sho'rga tashlamaydi buni qulayliklaridan. Qarang,
devorus trasheniyalarni bildirmaydi aka. A devorus tekis bo'lish ham shart emas. Mana qanday devorga yopishtirib qo'yganman, demak ko'raveradi. Shuni ko'rsataylik, to'g'ri lekin. Tekis bo'lsa ham shart emas, yopishtirib qo'yadi. O'ynab qolmaydim garmochka bo'lib ekan. Yopishtirilgan, layklangan mana shu tur. Qarang. Keyin yana bitta savol, bu faqat pishiq g'ishtdan bo'lgan o'ylar yopishtiriladi yo paxsa, loy shuvoqli, boshqa xullas yopishtiraversa bo'ladimi? Shularni ham aytib o'tsangiz. Xohlagan devorga faqat plastmasdan boshqa hamma narsaga yopishadi aka. Plastmassadan boshqa hammasi. Loy shuvoqni ustiga yopishtirib bo'lmaydi, ha? Bo'ladi. Bo'ladimi? Bo'ladi. Prosta devorus tashlamasi bu narsa ham kelmaydi. Ha, devor tashlash. Yopishtirsangiz Endi ko'p joylarga yuramiz. Quruq loy shuvoqdan mana biz shka-turka qilamiz-da uyda birdan. G'ishtdan keyin bir xilla loy shuvoq qiladi, somon qo'shib loy shuvoq qilib, shunga ham yopishtirsa bo'ladimi? bo'ladi akajon. deb savol beraman shunga. Bo'lagan, значит, bemalol shuni ustidan bosaversa bo'lagan. Lekin option udur yopishib qo'yilganda, bu uni qarang. Mana stikni o'zi yopib tashlagan, keyin yorilmagan mana. Ko'rsataylik. Buni ancha bo'lgan bo'lsa kerak, ha, yopishtirgan bo'lsangiz. Ish boshlaganimizdan yopishtirganimiz aka. Yorilyapti. Mana baq. Значит, men uyda-cha yopishtirsa bo'ladimi yo'qmi? Yo'q aka. Bo'lmaydi. Tavsiya qilinmaydi. Uyda-cha- Asosiy bu tashqi fasad aka. Ha, aziz do'stlar, Toshdan bo'lgani uchun. uyda-cha yopishtirilmaydi. Endi ko'pchilik savol beradi kommentariya. Shunaqa. Yana qandaydir savollar qolib ketgan bo'lsa, kommentariya yozasizlar yoki bo'lmasa ekrangizga qo'yilgan telefon nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Biz endi nima deydi? Savollarni qo'ldan kelgancha beryapmiz. Mana toshlari bu, xohlagan fasonda chiqarib berayotgan toshlari. Variantlarda toshlar bor. Mana. Yetkazib ham beramiz toshlarni. Toshlarni yetkazib beraverasiz. Xohlagan ranglarda. O'rganaman deb qolganlar o'rgatasizmi? O'rgatamiz akajon. O'rgatasiz, ha? Shogird olasiz. Shogird olamiz. Shogirdlar ham chiqarganmiz. Gap bo'lishi mumkin emas mana. Kichkinagina bitta uyga Shunaqa. bu ham toshlar, ha? Shunaqa. Ular toshlar. Gumillat bosaversa bo'ladi. Necha yil bilan boshlasa bo'ladi shu biznesni boshlayman deb qolganlar bo'lsa, sizga aloqaga chiqib qolsa, $1,5-2,000 boshlasa bo'ladi. $1,5-2,000 bo'lsa bo'ldi. Shunaqa. Gumillat bosaveradi. $1,5-2,000 atak mana shunaqa uy bo'lsa, Qo'rqmaysizmi siz, raqobat bo'lib ketadi, shogirdlarim mendan o'tib ketadi. O'zi raqobat kelajak mevasi. Nasib bo'lsa, Firdavs deysizmi siz? Firdavs ukamizga aloqaga chiqaverasizlar. Endi ko'p gapirsak gapiraveramiz, ertalabgacha ham gapiraveramiz. Xullas, videoda boshi ham aytdim, boya uyni ko'rsatguncha ham aytdim. Xullas, taklif qilish bizadan, bizni qo'limizdan kelgan video chiqarib ko'rsatish, ukamiz mana mahsulot chiqarib qo'yibdi. Qaror qilish sizlardan aziz do'stlar. Kimdir travertin qiladi, kimdir bundan qiladi. Bu endi travertindan keyin chiqadigan fason. Mana yana qaytarib ko'rsataman. Mana shu eng yoqtirgan joyim, mana shunga yopishtirib qo'yibdi, yorilgan joyga. Hali yorilgani yo'q mana. Polni seli ko'rsatyapmiz. Mana shunisi yoqdi. Divalni yorug'ini yamab turganda bu. Shunaqa. Endi travertinni yomonlashmas, travertin bo'lganda shu yorilib trashina bo'ladi shu. Xullas, aloqaga chiqaverasizlar aziz do'stlar. Agar video yoqqan bo'lsa, bitta laykni bosib, gumillatib, kim uyini remont qildiraman desa, mana qarshingizga turibdi Firdavs ukamiz. Telefonni qilib chiqaverasizlar aloqaga.